Qachongacha musulmon hojatxonaga kirib o'zini axlatini ko'rib o'tiradi? Bo'ldi, уже undaqa unitaz chashagenlik qilib hojatxonalarni qilish kerak. Musulmonlarning uyida hammom yo'q. Polni ochib cho'milyapti hozir. Hammom qurish kerak. Bugun endi rivojlangan paytda ayollarimiz jomda kir yuvib o'tirishi bu позор erkak kishi uchun. Hozirgi kunlar позор. Men shuni deb bilaman. Ishlatmasin zo'r telefon, kiyinmasin zo'r, minmasin mashina. Lekin uyda onasiga, xotiniga, singlisiga, opasiga sharoit qilib qo'ysin. Oshxonani o'nab qo'ysin. Hammom hojatni o'nab qo'ysin. Sharoitni qilib bersin. Hozir o'ylang, 21-asr уже tugab 22-asrga o'tyapti. Eng rivojlangan zamonda yashayapmiz hozir. Texnika rosa pikiga chiqdi. Ha, shuna paytda xotinlarimiz jonda kir yuvami? Polni ochib cho'miladimi paqirda suvsiz?